Yaqında birin-ketin matbuot anjumanlari o'tkazgan Rossiya va Belarus rahbarlari Vladimir Putin va Aleksandr Lukashenko Ukrainaning qarshi hujumi ish bermayotganini aytishdi. Putinga ko'ra Ukrainaning talafotlari falokatli darajada. Har bir o'lgan rus askari hisobiga 10 nafar halok bo'lgan Ukrain to'g'ri keladi. Matbuot anjumanida Lukashenko ham shuni takrorladi. Qarshi hujum boshlangandan beri 40 mingga yaqin ukrainalik halok bo'ldi va 100 mingdan ortig'i qattiq yaralandi. Talafotlar jami 120 mingdan 150 minggacha. Bu iddao noto'g'ri bo'lishi mumkin. Birinchidan, prezident Volodymyr Zelenskiyning yordamchisi Ukraina hali to'laqonli qarshi hujumga o'tmagani, Rossiya mudofaasi sinab ko'rilayotganini aytgan. İkincidan, Lukashenko'ning raqamlari hatto Rossiya mudofa vazirligi bergan ma'lumotlardan ham ancha yuqori. Vazirlikka ko'ra, 4-iyundan buyon 7,5 ming ukrainalik harbiy halok bo'lgan yoki yaralangan. Biroq, Rossiya mudofa vazirligining Ukrainaning jangovar yo'qotishlari haqidagi taxminlari ham bahsli. 5-iyun kuni vazirlik frontda 1,5 mingdan ortiq ukrain askari va 28 ta tank yo'q qilinganini e'lon qilgan edi. Wagner harbiy guruhi asoschisi Yevgeniy Prigozhinning aytishicha, bu aql bovar qilmas xayolot dunyosidan olingan raqamlar. AQSh hisob-kitoblariga ko'ra, Rossiya 2022-yil dekabr oyidan beri Ukrainada 100 mingdan ortiq askarini yo'qotgan, ularning 20 mingdan ortig'i janglarda halok bo'lgan.